o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev shanxay hamkorlik tashkilotining samarqand sammiti doirasida bugun shuningdek turkiya va hindiston yetakchilari bilan uchrashuvlar o'tkazdi shanxay hamkorlik tashkilotining samarqand sammiti doirasida o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning turkiya respublikasi prezidenti rejab toyib erdog'an bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi Recep Tayyip erdog'an o'zbekiston rahbarini shanxay hamkorlik tashkiloti sammiti muvaffaqiyatli o'tkazilgani bilan tabriklab faxriy mehmon sifatida ishtirok etish taklifi uchun minnatdorlik bildirdi uchrashuvda yetakchilar o'zaro hurmat do'stlik va ishonchga asoslangan ko'p qirrali o'zbekiston turkiya hamkorligini faollashtirish masalalari yuzasidan fikr almashdilar o'zaro munosabatlar har tomonlama strategik sheriklik darajasiga ko'tarilgani asnosida siyosiy diplomatik parlamentlararo savdo iqtisodiy va madaniy gumanitar aloqalarni yanada chuqurlashtirish muhimligi alohida ta'kidlandi tomonlar joriy yil 29-30 mart kunlari toshkentda oliy darajadagi uchrashuvlarda erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish doirasida o'zaro muloqotlar salmoqli darajada faollashganini mamnuniyat bilan qayd etdilar ikki mamlakat o'rtasidagi savdo ko'rsatkichlarida sezilarli o'sish kuzatilmoqda xususan o'tgan yilda tovar ayirboshlash 60% dan oshdi qo'shma korxonalar soni 2000 dan ortdi birgina joriy yilning o'tgan davrida yarim milliard aqsh dollariga yaqin investitsiyalar o'zlashtirildi turkiya kompaniyalari o'zbekistondagi davlat korxonalarini xususiylashtirish jarayonida ishtirok etishga katta qiziqish bildirmoqda qishloq xo'jaligi transport elektrotexnika to'qimachilik va charm sanoati innovatsiyalar yuksak texnologiyalar turizm va madaniyat sohalarida yangi qo'shma loyihalarni amalga oshirishga kelishib olindi istiqbolli yo'nalish sifatida energetika tarmog'i alohida qayd etildi keyingi yillarda tomonlar qariyb bir milliard dollarlik loyihalarni amalga oshirmoqda uchrashuvda bo'lajak tadbirlar shu jumladan samarqandda o'tkazilishi rejalashtirilgan turkiy davlatlar tashkiloti sammitining rejasi ham ko'rib chiqildi o'zbekiston va turkiya prezidentlarning uchrashuvi har doimgidek samimiy ochiq va do'stona ruhda o'tdi